bu. Assalomu alaykum, hurmatli bog'bonlar. Biz mana Limonari teplitsasidamiz. G'anakamni 10 sotuvli yerlardamiz. Hop, biza sinov tariqasida mana organik degan mikro o'g'itlarimizni sinashga G'anakamga olib keldik. Hop, mana shu o'g'itlarimiz orqali hosildorlikni 30% ga oshirishimiz mo'ljallanyapti. Demak, G'anakam oldingi yil ekilgan mana shu pomidorga nisbatan 30% hosil ko'p olishlari bizda mo'ljalimiz bor. Shuning uchun sinov tariqasida G'anakamga biz olib kelib beryapmiz. Hozir mana shu yerda 10 sotuvmi? 10 sotuvga ekiladi. Har bir chuqurchamizga mana shu 100 grammdan 100 gram mana shu organik o'g'itimizdan 100 grammdan har bittasiga chuqurchaga solamiz. Solishimiz bilan ekamiz. Mana yerlarimiz nam bo'lib turibdi, ekishga tayyor. Bu suv ochish kerak emasmi? Yo'q. Mana bu ko'chatlarimiz. Bitta ko'chat ko'rsatgan. Olib bergin. Mana shu ko'chatni hozir mana ko'rinishi, ranglarini video qilib olamiz. Biz ekkanimizdan keyin ahvolni ko'ramiz qanaqa bo'ladi. Keyin bu gullagandan keyin Bunda tugishga yaqin biza beradigan yana o'g'itimiz bor. Bu bagidan beriladi. Tanasidan beriladi. G'anaka nima sorti bu? Bu meron. Meron? Meron. Bismillahirrahmanirrahim. İşlerimizni omadli. Assalomu alaykum. Bugun 6-avgust. Mana G'anakamni 2025-yil G'anakamni teplitsa xo'jaligilari kelganmiz. Xo'p, biza bundan oldin kelib teylariga o'zimiz ozuqalarimizni bergan edik. Xo'p, mana endi hozir o'zgarish ko'ryapmiz. O'zgarish bo'tdi. Baylari to'qargan, tanalari ham oldingiga qaraganda ancha qalinlashgan. Hozircha ko'chatlarimiz yaxshi, yomon emas. Mana 27-iyulda shu ko'chatlarni ekuvdik. Mana bugun 10-sentyabr. Hozirgi mana holati, pomidorlarimiz mana holati. Mana dollari. Mana gul tashashlari mana. Mana bu yirik pomidori bo'lgani uchun biza buni ortiqcha gullarini olib tashladik. 4 tadan 5 tadan qoldirdik. Buning sababi ertaga pomidori yirik katta bo'lgan sari og'irlashadi. Mana anaqasidan bu osilib pastga qarab sidirilib tushib ketib qoladi. Shuning uchun kamroqdan ana qildik mana 4 tadan 5 tadan. Mana bu boshqa xonadagi pomidori xuddi o'sha sort o'sha bir kunda ekkanmiz. Mana hozir u xona bilan bu xonani farqi. Xo'sh, assalomu alaykum. Bugun 22-oktyabr. Mana G'anakamni issiqxonalar kelganmiz. Toshkent viloyati Qibray tumani limonchilik jamoat xo'jaligidamiz. Mana 10 sotu teplitsa, Oynavan. Mana tepasi oynali teplitsadan. Xo'p, biza G'anakamga sinov tariqasida organik degan tega solish kerak bo'lgan o'g'itimiz berganmiz. Hop, shundan foydalandilar. Keyin bioorganik degan sepadigan, tanasiga sepadigan suyuq
biologический Ustidan sepadi. ozuqamizdan berganmiz, ustidan sepadigan. Mana buni sepdilar. Qanaka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Mana pomidorlaringiz pishibdi. Hosillari mana yaxshi, yomon emas, ko'rinib turibdi. Qanaqa endi anaqangiz? O'zingizni fikringiz qanaqa bo'ldi? Pomidorlar hosillari yaxshimi? Ranglari qanaqa? Mana endi ana Veron degan sortni ekkanmiz. Bu Veron endi o'zi sal yiriroq pomidor ekan. Mana o'sha bergan organik o'g'itlarimiz, ustidan bioorganikka sepganlarimiz ancha foyda berdi. Aha. Mana yerimizda anaqa nematod, fuzaroz degan anaqalar bo'lardi. Unaqa narsa bo'lgani yo'q. Ishqib mana hosilni ham mana qizarishi toq qizil bo'lib qizaryapti. Ha, bozorbop, ha? Bozorbop. Ha, sizga demak yoqdi bu bizga bergan anaqamiz, o'g'itlarimiz. Yaxshi. Keyin yana bitta narsani aytib qo'yishim kerak. Qanaqa? Mana shu ko'chat, mana qanaqam ko'chat olib kelganlarida ko'chat ko'rdik, bizni toza ko'chat edi. Qanaqa toza ko'chat? Hozir mana ko'pchilik savol beradi. Organik o'g'it nima ishni bajaradi? Nima ish qiladi? Bu organik o'g'itimiz agar ko'chatning o'zida fuzarioz yoki karnaval gnilga o'xshagan narsalar bo'lmasa, kasalliklari bu ekilgandan keyin u himoya qiladi. Bizani bergan organik o'g'itimiz himoya qiladi. Nematodidan ham. Faqat lekin tushgan bo'lsa u nematodi, unga bizaniki foyda bera olmaydi. Nimaga desa, unga o'sha ximikat ishlatishga to'g'ri keladi. Bizaniki nima? Maqsadimiz biologический pomidor yetishtirish, ximikat kamroq ishlatgan holatda. To'g'ri ishlatyaptilar. Nimaga desa, baribir majbur bo'ladi. Mana bu kapalaklar kirib qoladi, mana bu ochib bo'lgandan keyin ularga bari ishlatadilar. Lekin sizda anaqa ham uncha tushmadi, nima deyapti? Virus. Yo'q. Virus unaqa bo'lgani yo'q. Virus ham mana ko'ryapsizlarmi? Virus ham mana qo'shni teplitsalarda, issiqxonalarda bor ekan. Lekin qanakamga tushmadi. Nimagaki bu bizga bergan organik o'g'itimiz immunitetini ko'taradi, ishtahasini ochadi. Qanaqa ishtahasini ochadi? Yeritiydi bergan, qanakam bergan, mana kapelnitsadan bergan ozuqalarini bu organikka olib beradi, tepasiga, tanasiga beradi bu pomidorni. Tanasiga bergandan keyin bu biza bioorganika degan suv dorimiz sepganimizdan keyin bu kelayotgan hasharotlarni hammasini qaytaradi. Mana shu pomidorlarimizni hosilini mana rangini ko'ryapsizlarmi? Chiroyli rangi. Mana bozorbop bo'lib turibdi. Nima desamikin, qisqa qilib aytganda, qanakam mana baraka topdim deyaptilar. Xudo xolasa sizlar ham olib ko'ringlar, sinab ko'ringlar. Biza sinovga bergan edik qanakamga, mana yomon emas. Sinovdan xudo xolasa mazalari qanaqa Ya mazasi yaxshi. Yaxshi, shirin, ha? Pasi shirin. Mana hozir o'zimizni bozorga beryapsiz, ha, hozir, bugun. Qo'yliqqa. Bugun mana qo'yliqqa hozir sotyaptilar mana. Hozir mana Mamitda mana Mamit Yarusda qo'limda ko'rib turibdi. Bu yerda bitta, ikkita, bu yerda 4 ta bo'lgan hozir. Mana bu olingan. Mana Mamit Yarus mana. Bu yerda 5 ta. 5 tadan qoldirilgan har bittasida. Hozir bu mana bu ikkinchi terim bo'lyapti. Mana hozir ko'rayotganinglar mana hosillari. Mana ichkari mana pomidorlarimiz kattaligi. Mana bu yoqdan terim qilib kelishyapti, mana bu yoqdan. Terishyapti. Yaxshi pomidorlar. Mana limonadagi pomidorlarimiz mana terishyapti. Bu ikkinchi zubor ekan bu, ikkinchi terishlik ishi, ikkinchi terim ekan. Biz mana hozir boshqa issiqxonaga kirdik G'anakam bilan. Bu sorti bir xil lekin. G'anakamniki bilan bir xil ekilgan.
почти bir xil vaqtda ekilgan. Nu mana G'ani akamga biza bergan organika o'g'itimizni solinmagan bu yerga, bu organika sepilmagan. Tanasiga sepilmagan. Hozir bu yerda bizaga nima, ayniqsa biza nima xohlayapmiz? Bizada mana baylari chiroyli bo'lishi kerak, kasal tegmagan bo'lishi kerak. Bu yerda mana hozir baylari boshqacha, mana tepasida viruslari bor. Bu yerga sepilmagani uchun biza mana praktikada ko'ryapmiz. Demak, bioorganika o'g'itimiz ancha pomidorga foyda beryapti. Pomidorga ancha pishishida ham, mana kattaligida ham, mana ko'ryapsizlar o'zingizlar. Bu yerda maydaroq bo'lib qolgan mana. Unga qaraganda mana bo'lmasa u yerda ham mana bu birinchi yarus. Bu yerda ko'rganingizda birinchi yarusda bizda ancha katta edi. Pomidor ham uje bu yerda pishishi ham, rangi ham juda bozorbop qizil bo'lib chiqqan. Mana mashitdan o'zingizlar farqlab olsanglar ham bo'ladi. Mana shu issiqxonadan. Mana bu biza mana bir xil olingan sort, bir xil vaqtda ekilgan. Mana bu pomidorni holati bu. Bu organik o'g'itda. Bioorganik anaqani sepilmagan. O'sha anaqada. Mana ishlatilmagan. farqi. Bu bilan buni anaqasi farqi. Donlarda ham, anaqada ham. 4 yarısı Ha, yazdı. 4 yarısı. 4 mana unikida. Bunda hosillari sal maydaroq bo'lgan ekan-da. Ha, maydaroq. Endi o'sha anaqani hisobiga ham-da. Lekin bularda mana anaqa ham tushganda mana tepalari. Kasallik bormi, hasharotmi? Nima deydi? Virus ozgina tushgan. Mana bu yerda virus bor ekan-da, demak. Pomidor uchlari mana qiyshayib yotibdi. Demak, bu yerda virus bor.